Bir yil ichida 10 ta uy almashtirganmiz. Ustozining o'g'liga ko'ngil qo'ygan noyob qobiliyat egasi Yulduz Turdiyeva 39 yoshda. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yulduz Turdiyeva san'atkorlar oilasida tug'ilmagan bo'lsa-da, bolalikdan xonanda bo'lishga qiziqqan. U maqom qo'shiqlarini o'rganib, davralarda ijro etgan Yulduz Turdiyeva O'zbekistonda tanilib ulgurmasdan avval uni turk va ozarbayjonlik muxlislar yaxshi bilishardi. Chunki u xalqaro tanlovlarda maqom qo'shiqlarini ijro etib, tinglovchilar mehrini qozongandi. Yulduz Turdiyeva bir yil ichida 10 ta uy almashtirganmiz. Ustozining o'g'liga ko'ngil qo'ygan noyob qobiliyat egasi Yulduz Turdiyeva 39 yoshda. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yulduz Turdiyeva san'atkorlar oilasida tug'ilmagan bo'lsa-da, bolalikdan xonanda bo'lishga qiziqqan. U maqom qo'shiqlarini o'rganib, davralarda ijro etgan. Yulduz Turdiyeva O'zbekistonda tanilib ulgurmasdan avval uni turk va ozarbayjonlik muxlislar yaxshi bilishardi. Chunki u xalqaro tanlovlarda maqom qo'shiqlarini ijro etib, tinglovchilar mehrini qozongandi. Yulduz Turdiyeva 1985 yili Buxoro viloyati dunyoga kelgan. Oddiy oilada tug'ilganiga qaramay, u bolalikda maqom qo'shiqlarga qiziqqan. Xonanda bolaligi bilan bog'liq voqealarni quyidagicha eslaydi. Erkak qiz bo'lganman. Ota-onam nima desam ham yo'q deyishmasdi, ammo nihoyatda qo'rqoq ham bo'lganman. Hatto maktabga ketayotganimda yo'limdan mushuk chiqib qolsa ham qo'rqib uyga qaytib kelardim. Bu odatlar haligacha saqlanib qolgan. Shu bilan birga nihoyatda mehribon va quloqchiq qiz bo'lganman. Onam uyimiz yonida kichik do'koncha ochgandi. U yerda shokolad, pechenye kabi mayda-chuyda shirinliklar ham sotilardi. Ularni olib sinfdoshlarimga tarqatardim. Onam shuncha shokolad qani, nima qildinglar? Biznesni kasod qilib desa, indamay turaverardim, deydi xonanda Yulduz Turdiyeva. Yulduz Turdiyevaning san'atkor bo'lishiga qarshiliklar bo'lmagan, ammo uni birinchi navbatda ota-onasi qo'llab-quvvatlagan. San'atkor bo'lsa unday bo'ladi, bunday bo'ladi degan gap-so'zlar hamisha bo'lgan. Shu bois yaqinlarim hamisha atrofimda bo'lishgan. Yomon niyatli odamlardan himoya qilishga harakat qilgan. 15 yoshimga qadar onam hamisha yonimda bo'lgan. Hech bir tadbir yoki ko'rik-tanlovga yolg'iz yuborishmasdi. Keyinchalik bu vazifani akam bajargan. Hozirgi kunda esa turmush o'rtog'im men bilan birga, deydi xonanda. Xonanda turmush o'rtog'i bilan san'at kollejida o'qigani va qaynotasidan tahsil olgani haqida so'zlab berdi. Turmush o'rtog'im bilan tengdoshmiz, u bilan Buxoro san'at kollejida birga o'qiganmiz. Qaynotam ikkimizga ustozlik qilgan, keyin Buxorodan birga Toshkentga kelib, O'zbekiston davlat konservatoriyasiga hujjat topshirganmiz. Men qo'shiq aytardim, turmush o'rtog'im esa dovulchilardi. Ammo hech qachon bu inson bilan oila qurishim haqida o'ylab ko'rmaganman. Ikkinchi kursda o'qiyotganimda menga bo'lgan munosabatlari o'zgarayotganini sezib qolganman. Kursdoshlardan rashk qilishni boshlagan. Yozgi ta'til kunlari men Toshkentda qolardim, u qaynotam bilan to'y xizmatlarga chiqish uchun Buxoroga ketardi. 2 oy men uchun nihoyatda og'ir o'tganini his qildim. Chunki Ulug'bek eng yaqin kursdoshim va himoyachim edi. Xullas, ustozimning o'g'liga ko'ngil qo'yganman, deydi Yulduz Turdiyeva. Qishda oynasiz ijara uyda yashaganmiz. Yulduz Turdiyeva turmush o'rtog'i bilan o'rtahol oilada kamol topgan. Bundan tashqari o'sha yillari Toshkentda doimiy ro'yxatda turmagan insonlarning yaxshi ishga joylashishi ham muammo edi. Xonanda hayotdagi eng og'ir kunlarni quyidagicha eslaydi. Turmush o'rtog'im bilan Toshkentga kelganimizda hech narsamiz yo'q edi. Ishonasizmi, bir yil ichida 10 ta ijara uyda yashashimizga to'g'ri kelgan. Sharoiti yaxshisining puli to'g'ri kelmasdi yoki puli to'g'ri kelganining sharoiti qoniqarsiz darajada bo'lardi. Birinchi qavatdagi deraza oynasi yo'q xonadonda yashaganimiz hech esimdan chiqmaydi. Kimdir kirib kelsa nima qilaman deb tong otgunga qadar uxlolmasdim. Hatto bunday ijara uyga o'g'limni olib kelishga qo'rqib, uni qaynonamga tashlab kelganim. U paytlarda propiska sizlarni yaxshi ishga olishmasdi, shu bois turmush o'rtog'im bilan ishga joylashishga qiynalganmiz. Hatto qoniqarsiz darajadagi uyni ijaraga olishga ham pulimiz qolmagandi. O'shanda turmush o'rtog'imning do'stlaridan birining bir xonali uyiga ko'chib o'tgandik. Uyda 10 dan ortiq kishi yashab, bitta qozondan ovqat yerdik, deydi xonanda Yulduz Turdiyeva. Meni g'oliblikka undagan his ona mehri. Ijara uydagi sharoit sabab bolasidan ayro yashashga majbur bo'lgan xonanda xalqaro musobaqaga katta miqdordagi mukofot puli qo'yilgani haqidagi xabarni o'qib qoladi. Onalik mehri uni tanlovda ishtirok etish va g'alaba qozonishga undaydi. Bolamni sog'inib yurgan paytimda Ozarbayjonda o'tkaziladigan Baynal xalq mug'om festivali haqidagi e'lonni o'qib qolganman. Bosh sovrin uchun 15 ming AQSh dollari degan joyni o'qib ko'zlarim porlab ketgan. O'zimcha bu pulga uy sotib olish haqida rejalar tuzganman. Qorabaxshi qo'shig'i Ozarbayjon yuragi deyilar ekan. O'zbekiston davlat konservatoriyasida ishlaydigan Ochil Majjonovdan qo'shiqni o'rgatishni so'raganman. 12 kun davomida konservatoriyadan ketmay qo'shiqni o'rganganman.
2009-yil o'tkazilgan Mug'om festivalida g'olib bo'lib, ilk katta mukofotni qo'lga kiritganman. Toshkentga qaytganimdan keyin uy olish harakatiga tushganman. Hammasi niyatga yarasha bo'lar ekan. O'sha paytda 15 ming AQSh dollariga shahar markazidan 2 xonali uy berardi. Uy sotib olib, oilam bilan unga ko'chib o'tganmiz. Bu festival hayotimga quvonch olib kirgan. G'olib bo'lishimga esa onalik mehri sabab bo'lgan, deydi xonanda. Bahodir Yo'ldoshev meni chetlashtirmoqchi bo'lgan. Yulduz Turdiyeva Sharq taronalarida qatnashgan yillar rejissyor Bahodir Yo'ldoshevdan tanbeh eshitgani va yig'lab yuborgan kunlarni quyidagicha eslaydi. Sharq taronalari festivalga tayyorgarlik bir necha oy davom etardi. Ilk marta qatnashgan yilim bir inson kelib farzandining to'yida ishtirok etishimni qattiq iltimos qilgan. Yo'q, bu yerdan keta olmayman deganman, ammo u inson ham oyoq tirab turib olgan. Oxiri repetitsiya bo'lmaydigan vaqtga to'yini to'g'irlab borib kelishni reja qilganmiz. Aksiga olib o'sha vaqtda rejissyor Bahodir Yo'ldoshev meni izlab qolgan ekan. To'yga ketganim haqida eshitib rosa jahli chiqqan. Menga qattiq tanbeh berib, festivaldan chetlashtirmoqchi ham bo'lgan. Yig'lab vaziyatni tushuntirganim ham foyda bermagan. Faqatgina ertasi kuni. Mayli, bu senga oxirgi ogohlantirish degan, deydi xonanda. Biotoki borligi rostmi? Xonanda noyob xislatli insonlar toifasiga kiradi. Unda biotok kuchli bo'lgani uchun temir jismlar uning tanasiga yopisha oladi. Bu qobiliyat hisoblanadimi yo'qmi bilmayman. Qo'limga, yuzimga qoshiq va sanchqilar yopishadi. Bunday xislatim borligini bolaligimda yo'q bilganmiz, deydi Yulduz Turdiyeva. Yulduz Turdiyeva turmush o'rtog'i nega sozandalik qilmayotgani va unga nisbatan salbiy fikr bildiradigan insonlarga quyidagicha javob bergan. Ilgari to'y va konsertlarda turmush o'rtog'im sozandalik qilardi. U professional va o'z kasbini sevadigan inson edi. Ammo oila qurganimizdan keyin ma'murlik va sozandalik qilish uni biroz charchatib qo'ydi. Shundan keyin Ulug'bek, siz sozandalik qilmay yonimda bo'lsangiz bo'ldi, dedim. Chunki ma'murlikning ham bosh og'riqlari ko'p. Siz turmush o'rtog'ingizdan ko'p pul topasiz, deb unga nisbatan negativ fikr bildirayotganlardan ranjiyman. Chunki odamlar bilan ishlash qiyin. Agar u ma'murlik qilmaganda men bemalol qo'shiq aytolmagan bo'lardim, deydi Yulduz Turdiyeva. Yulduz Turdiyeva 2023-yilda ikki o'g'ildan keyin qiz farzandli bo'ldi. 38 yoshda dunyoga kelgan qizalog'iga Mehribon deb ism qo'ydi. Homiladorlik va tug'ruqdan keyin tug'ilishganini ko'pchilik kuzatuvchilari tanqid qilishdi. Xonanda bunday gap-so'zlarga e'tibor bermasligi muhimi, o'zi va farzandi sog' ekanligini aytib o'tdi.